partiya tuzish faoliyatingizni to'xtatmasangiz, hatto jismoniy jihatdan sizni yo'q qilamiz. Biz siyosiy partiya tuzmasligimiz ham mumkin dedik. Yo'q, birontasi miq etmadi. Eski mashina ishlayapti-da. Eski mashina. Endi 100 yillik O'zbekistonni siyosiy jarayonida yangi partiya tuzildi degan gapni aytolmay o'tirib. 21 asrda men aytdim yana. Tappi yoqib kun ko'rish mumkinmi? Xalq manfaatlar demokratik partiyasi o'zining nomidan ma'lum bo'lib turibdi. Biz mana shu xalqimizning manfaatlarini birinchi o'rinda himoya qilish. Chunki ma'lum ma'noda xalqimiz orasida u idorami bu idoralar oralab yurgan, o'zining huquqini topishni birovlardan iltimos qilib yurganlar ko'p. Ammo bundan tashqari ham siyosiy muammolar, siyosiy masalalar albatta bu bir kishining yoki 10 kishining emas, butun mamlakatning hamjihatligi bilan hal bo'ladigan muammolar bor. Bizda endi hozirgi avvalambor siyosiy partiya bo'lib turib shu jamiyatni bir siyosiy jarayoniga kirib kelishimizga sabab bo'lgan shaxsiy yoki bo'lmasa umumiy deylik, hamma joyda umumiylik bilan shaxsiy ikkalasi birlashib ketib qolgan. Uyga borib, qishloqda tug'ilganmiz, qishloqda borsak, xursand bo'lib 83-ga kirgan onam, bu yil bolam qish qattiq keldi, lekin biz qishdan yaxshi chiqolamiz. Qanaqa? Chunki bu yilga qilib qo'ygan yiqqan tappilarimiz bizni qishdan olib chiqadi deb qoldi. Tancha deyin, sandalda o'tiribdilar. Mana birinchi bergan turtki. Bu narsa bizni qaytara olmaydigan bir turtki. Bu narsa 21 asrda bo'layotgan turtki. Yo'q, muxolifat so'zini siz ishlatganingiz uncha ma'qul bo'lmas. Chunki biz muxolifat bo'lish uchun kimningdir dunyo qarashiga, kimningdir siyosiy qarashiga qarshi chiqishimiz kerak. To'g'ri, biz ma'lum ma'noda o'sha muxolifat partiyaga o'xshab kirib kelyapmiz. Ammo biz hali falonchi bilan, falon partiya bilan aniq ravishda bir muammo ustida tortishish yoki aytaylik dunyo qarashimiz, muammoni yechish nazarimiz qarama-qarshi kelgan yo'q. Bizda nizomimizda aytib qo'yapmiz, birinchi o'rinda biz davlat tomonidan partiyamizni moliyalashtirmaymiz. Biz faqatgina qonun doirasida va imkoniyat doirasida biz olishimiz mumkin bo'lgangina aytaylik mablag'larni saylov jarayonida, boshqa jarayonlarda uni ko'ramiz, hali olishimiz mumkin. Demak, biz mana shuning o'zi bilangina boshqa partiyalardan jiddiy, ya'ni tubdan farq qilamiz. Bilasizmi, qonun jihatdan olganda biz bu masalada hech qanday xavotirimiz yo'q. Qonun doirasida hamma qonunning bandlarini bajarib boryapmiz. 20,000 imzo bo'ladigan bo'lsa, bu xayrixohlar imzosi. Xayrixohlar imzosi degandan keyin bizning xayrixohlarimiz butun viloyatlarda shu darajada ko'pki, uni o'zimiz aytaylik hayron bo'lib ta'kidlab o'tishimiz kerak. Bizga imzo yig'ib, mana biz hozir yaqinda yetkazaman degan kishilar, ularning ism familiyalari hammasi bor. Ularning shunday harakatga tushgandan keyin qo'llaridan imzolarini tortib olganlar. Agar yashirib qo'ygan bo'lsalaring, o'zlaringda qolganlarini yoqib yuborasizlar. Bo'lmasa sizlarga aytaylik chora ko'ramiz. Mana bu band qonunning mana bu bandi bilan sizlarga jinoiy ish ochamiz. Mana bu bandi bilan aytaylik hujjatlarini qalbakilashtirganliging uchun sizlarga jinoiy ish ochamiz degan katta-katta tazyiqlar bo'ldi. Yana bitta voqeani aytib berishim mumkin. So'x anklavidan bizga xayrixohlar chiqdi.
ular o'zlarining muammolarini juda yaxshi biladi. Biz ham So'xning muammosini yaxshi bilamiz. Shuning uchun biz alohida juda aytaylik qattiq iltimos bilan o'zlaring chiqqanlaringdan xursand bo'ldik. Mana shu anklavdan bizga ma'lum ma'noda juda ko'proq imzo kerak. Chunki biz bu masalani ko'targanda mana shuncha xayrixohlar chiqqan edi deb aytmoqchi edik. Lekin bizning suhbatimizdan keyin darrovgina u odamni ichki ishlar tarmog'iga chaqirib qattiq ogohlantirilgan. Undan keyin maxsus tekshiruv boshqa organlar ham chaqirib qattiq ogohlantirgan. Qarabsizki, u odam keyin bizga umuman aloqaga chiqmay qo'ydi. Biz har doim o'zimizni nima deydi? Nima qilishimiz uchun bizga ta'ziq o'tkazdi deb yotishimiz shart emas edi. Boshimizdan ko'p narsani o'tkazdirib keldik. Kim ishonsa ishonsin, ishonmaydiganlar uchun biz o'zimizni oqlab berishimiz. Kelgan odamlar, biz bilan yurgan odamlar biladi qanaqa taziqlarga, to'siqlarga duch bo'lganimiz. Lekin qonunda qo'yilgan to'siq, taziq masalasida keladigan bo'lsa, boshqa kichik taziqlarni aytaylik, hisoblab o'tirmaylik, chunki ular to'g'risida gapirildi. Oddiy, nihoyatda dahshatli voqea bo'ldi. Yaqinda mening uyimga 4 kishi kelib, partiya tuzish faoliyatingizni to'xtatmasangiz, hatto jismoniy jihatdan sizni yo'q qilamiz deydi. Yo'q qilishgacha boramiz deb. Ismini aytmaydi noma'lum odamlar. Chunki bilasizmi, hozir biz bu narsani ommaviy axborot vositalari mana siz orqali yoritdik, hozir aytishimiz mumkin. Buni qidiradigan tashkilot yo'q. Kelib turib bilasizmi, biz 2 oldida boshlangan paytimizda 2-3 marta yozma ravishda o'sha murojaat qildik. Bu ishlar bilan shug'ullanadigan tashkilotda ular bizni aybdorga aylantirish darajasiga olib bordi. Shundan keyin biz murojaat qilmay qo'ydik. Bizning siyosiy jarayonga kirib kelishimiz uchun hukumat, hokimiyat tayyor edimi degan savolga ham javob bermoqchiman. Bizni chiqib kelishimiz xayrixoh axtarmadik hukumatdan, hokimiyatdan hozirgi davr. Biz o'yladikki, bular tushunib yetsa kerak deb turib. Hokimiyat ham, hukumat ham tayyor emas ekan. O'zimizning xalqimizni ichidan xayrixohlar, boyagi turtkilar sabab bo'lganlar birlashib siyosiy jarayonga kiramiz deganda, xuddi Mahmud akam aytgan taziqlarga uchrab. Mahmud akam hozir juda sipoyi qilib bu narsani bir nima deydi, qog'ozga o'rab deydimi, o'shani chiroyli qilib turib ommaviy axborot vositalariga yetkazib kelyapmiz. Hozir ham shu gapda aytilib, yo'q, aslida bundan ham qattiqlari bo'lgan bo'lishi mumkin. Bilasizmi, bizning mamlakatda katta bir vakuum bor ekan. Siyosiy harakat qonun bilan taqiqlanmagan. O'sha vakuumning ma'lum ma'nodagi bir chizgilarini qilsam, ichkarida bironta matbuot, bironta qaytarib aytaman, matbuot, biron bloger yoki jurnalist bizning hayotimiz, faoliyatimiz to'g'risida bermadi. Biz rasmiy xat bilan chiqdik, norasmiy uchrashuvlar kelinglar, biz bilan debat o'tkazinglar, debat o'tkazinglar. Hokim qilayotgan ishimiz noto'g'ridir, siyosiy jarayonga biz noto'g'ri qadam qo'yayotgandirmiz. Qizig'i shundayki, matbuot organlari butunlay inkor qilishdi. Tuzilib kelayotgan, oyoqqa turib kelayotgan partiya ommaviy axborotsiz oyoqqa turishi mumkinmi? Yo'q, albatta. Biz rasmiy ro'yxatdan o'tmas ekanmiz, na gazeta, na sayt, na boshqa ochish huquqiga ega emasmiz. Vaholanki, boshqa bir davlatning biron bir joyida bir tog' ko'chkisi ko'chibdi desa, axborot vositalari ko'rsatadi, televideniyalar ko'rsatadi. Siyosiy jarayonda 100 yillik O'zbekistonning siyosiy jarayonida yangi partiya tuzildi degan gapni aytolmay o'tiribdi. Buni nima deb tushunish mumkin? Qurultoyda o'tkazishimiz uchun biz 3-ta joyda qana qilib qo'ydik, hozirlab qo'ydik. 3-ta joyga ham kirgizilmadi. Biz ko'chada o'tkazdik. Shunda ham kelib turib yorituvchi bironta tashkilot yoki bo'lmasa bironta ommaviy axborot vositalaridan kelishmadi. Nega? Qo'rquvmi? Hadikmi? Yoki siyosatni tushunib-tushunmaslik, ko'rib-ko'rmaslikka olishmi? Qachon bu bizning xalqimiz, elimiz bu ahvolga kelib qoldi? 100 yilliga.
Bu jarayonda mana 5 ta partiyaning faoliyati jarayoni, u hamma ko'rib turgan faoliyat. Bilib turgan faoliyat. Bu faoliyat 5 yildan beri davom etyapti. 30 yildan beri davom etib kelyapti. 30 yildan beri davom etib kelayotgan faoliyatga xalqimiz, elimiz jo'g'i o'zlarini munosabatini bildira boshladi. Biz boshlashimizdan oldin, shu siyosiy jarayonni boshlashimizdan oldin biz aytganmiz. Shu borgan paytimizda ham kelinglar, 5 ta partiya bir tomonda o'tiringlar. Blogerlar, jurnalistlarni chaqiringlar. Sizlar ular bergan savolga, eldan tushgan savollarga sizlar javob beringlar, biz javob beraylik. Sizlar faoliyatlaringni isbotlanglar. Biz siyosiy partiya tuzmasligimiz ham mumkin dedik. Yo'q, birontasi miq etmadi. Keyin birgalikda chiqib turib debat o'tkazib, muzokara o'tkazaylik. Chiqib turib qaysidir bir kelin bilan kuyovning ajrashish darajasini ko'tarasizlar. Butun seriallarni qo'yasizlar. Lekin siyosiy jarayonda nega yoritmaysizlar? Ayniqsa davlat televideniyasi bu voqeaning bo'lib o'tganligini mamlakatning birinchi rahbarlariga yetkazmaganligini o'zlari u rahbarlarning oldida qanday isbotlaydi? Nimaga aytaylik, u kishi aytmaydimi? O'sha rahbarlar aytmaydimi? Nimaga bu aytaylik xabarlarni biz boshqa mamlakatlarning axborot vositalaridan olishimiz kerak? Nimaga o'zlaring bizga voqealarni xabar bermadilaring deb aytmaydimi ular? Albatta aytsa kerak-ku axir. Mana shu joyda 20 ming imzo butun menimcha boshqa dunyo mamlakatlariga nisbatan O'zbekiston birinchi o'rinda bo'lsa kerak. Negaki 20 mingtani maxsus siyosiy jarayonga hech kim kirib kela olmasin degan holat bilan o'sha narsani o'ylab topib qo'yilgan 25 yil oldin. Atrofimizdagi davlatlarda 7 kishi 50 kishi emas. Germaniyada 50 kishi. 9 kishi aytaylik biriksa partiya tuzish tashabbuskorlari guruhi deb e'lon qilinadi. Ularga aytaylik imzo yig'ish 1000 imzo qo'yilgan. Bizda 20 ming qo'yilgan. Eski mashina ishlayapti-da, eski mashina. Prezident aytayapti, "Oy, erkinlikka aytaylik harakat qilinglar. Partiya tuzing, chunki muxolifat partiyalar bu ishimizdan chiqib ketgan" deganini o'zi deganining o'zi yangi partiyalar tuzing degani-ku. Agarda biz kirib keladigan bo'lsak, nima bo'ladi? Qonun ishladi degani korrupsiya yo'q bo'ldi degani. Qonun ishladi degani erkinlik paydo bo'ldi degani. Qonun ishladi degani monopoliya yo'q bo'ldi degani. Qonunni ishlatishini o'zi bizga ertaga jamiyatimizni o'zida rivojlanish va butun dunyoda o'zbeklar deganda labini yoki bo'lmasam yuzini burishtiradigan xalq emas, ko'ngil ochib turib quchoqlab kutib oladigan millat paydo bo'ladi, elat paydo bo'ldi degani, xalq paydo bo'ldi degani. Nega 30 yildan beri bizda rivojlanishni o'rniga faqatgina to'xtab qolish yoki orqaga ketish bo'yotibdi. 21 asrda men aytdim yana, tappi yoqib kun ko'rish mumkinmi? Elektrsiz o'tirish mumkinmi? 21 asr nahotki hozirgi davrimizga kelib turib shu muammolarni faqat insonlarimizni miyasiga singdirib qo'yilgan bo'lsa, ular yashashdan tashqari, ular kun ko'rishdan tashqari, ular bir joylarga borib dam olib yoki bir joylarda ishlab zavod fabrikalar qurishni o'rniga qachon qarasangiz muammo muammolarning yechimi yo'qmi? Nega hozir ommaviy axborot vositalarida dod deydigan odamni eshitadigan rahbar qolmadi? Nima uchun? Nima uchun hammasi yozganda, chizganda hurmatli prezident deb turib, prezidentga murojaat qilish kerak? Qani mansabdorlar? Qani rahbarlar? Eng ko'tariladigan muammolardan bittasi, demak, O'zbekistondagi siyosiy muhitga kirib keladigan partiyalar va jamoat tashkilotlarining yo'llarini ochish, ularga aytaylik erkinliklar berish, ayniqsa mana bu siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunning o'zini zudlik bilan boshqatdan ko'rib chiqish kerakligi nihoyatda aktual masala bo'lib turibdi.